assalomu alaykum aziz do'stlar futbol olami kanali yana xizmatingizda bugun ham ajoyib xabarlarimiz bor shunday ekan videoga layk bosing fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring unday bo'lsa marhamat ila bugungi dasturimizni boshladik aziz do'stlar bugun spete jamoasi Monza ga qarshi o'yin olib boradi spetie klubining bosh murabbiyi leonardo esa eldor shomurodov haqida fikr bildirdi shomurodov ajoyib sport formada hamda u mashg'ulotlarda juda ham faol oxirgi bahs uchun uni nega maydonga tushirmadim chunki bizning oldimizda juda ham muhim bahslar bor deya fikr bildirdi speti bosh murabbiyi shunday ekan ham bilib olsak bo'ladiki do'stlar eldor shomurodov bugun maydonda harakat qiladi chunki pe jamoasi uchun monzaga qarshi o'yin eng asosiy o'yin hisoblanadi odinix kompaniyasida yuqori daromad qilish imkoniyati bor buning uchun kommentariyada qoldirilgan omad manzili orqali kompaniyaga yo'l olish fut 65 besh promo foydalanib ro'yxatdan o'tish kifoya eng qiziqarlisi esa odin ilk depozit qilganlar uchun 1 million uch ming so'm bonus puli ham beradi shunday ekan omadingizni albatta sinab ko'ring roma hujumchisi paulo dibala ronaldo bilan o'tkazgan vaqtlari hamda portugaliyalik va argentinalik futbolchi haqida fikr bildirdi ronaldo bilan Juventusda ajoyib mavsumni birga o'tkazdim biz bir birimizni juda ham yaxshi tushunar edik messi va Ronaldo ronaldoga to'xtaladigan bo'lsam argentinada bu ikki futbolchini juda ko'p solishtiradi men bunga ko'p guvoh bo'lganman lekin bir narsani aytaman bir marta ronaldo bilan safar o'yini uchun samolyotda edik ronaldo menga qaradi shundan so'ng men ronaldoga men uni bolaligimda yomon ko'rganimni aytib berdim u esa kulib yubordi men ham juda xursand bo'ldim keyin esa hayotimiz haqida juda ko'p bor suhbatlashdik endi esa bir narsani aytaman ronaldo nafaqat eng yaxshi va ajoyib futbolchi balki u ajoyib inson ham deydi paulo a aziz do'stlar agarda video sizga yoqqan bo'lsa layk like bosing kanalga esa obuna bo'ling eslatib o'tamiz yangi dasturlarimiz taqdim da etilishi uchun faqatgina siz bizga yordam bera olasiz shunday ekan yangi dasturlarda ko'rishguncha o'zingizni asrang